Bobomurod, endi ko'ndiruvdim man iflos. Bo'lmaykunmi? Ya bo'laykan, bo'laykan, shoshmay qilib o'lay turgan ekansiz. 1,5 soat yo'lintirdingiz. 10 000 so'mga ham shuncha noz qilinmi? Kiring. Hey, hop, hop, hey, ha! Kim? Onang! Onajon. Ey, onang nemgir? Onamni emas. Ey, nima gaping bor? Nima gaping bor? Xullas, dada, законы biznes bilan bu. Ish! Boyib ketamiz. San moshin furish beryapsan. Ey, man onamni qornidan Malibu rul bilan tushgan ekanman. San nima deyapsan? Man tug'ma moshin furishman. Onamni qornini tuning qilganman. Malibu bar, Mercedes, круговой тонировка. Man, ha, sabil. Ey, oba, bu yerda taniyman-ku. Yo'q, qaling. Kir bitta. Eva, bu nima qilibdi, qani qo'y. Anla bir umr ana shunday qashshoq bo'lib o'tasan. Man uyimni залог ga qo'yib 5000 dollardan o'nta Matizcha olaman. U yoq bu yog'ini yuvamiz, u yoq bu yog'ini taxlaymizda 8000 dollardan qoparib sotamiz, 3000 dan qoladi. Million. Mandan chiqmaydi ya bu. Kuyinglar, kuyinglar. 1000 dollarga Matiz 2006, 800 dollarga uka. Mana 500 dollardan 5 ta magnitofon olib Matizchalarga qo'yamiz. Ay, magnitofonlaringni olib kel, bacham. Nimaga? Bitta ishim bor. Voy, voy, voy. Kanalni o'zgartir. Bola ham otasi magnitofon tiqibdi, bir Matiz tiqaydi, tamom signal jo'l yer ustida bechora go'dak.